Joiz. Mana shu yerda yotaveradilar amaki. Mana shu yerda yotadida nima? Men ustimga yotarmi? Yaxshimisan aka? Kasalma. O'jiya. Turib derazaga yaqib qo'ygan xonasi. Jiyan, bo'lmadi, belga urib yubordi, yopib qo'yaver. Iye, opa, yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi? Qani, qani, besh tashlik. Oppa. Ashqovoqda urug'i bormisan? Dadang yaxshimi? Opa, bu senga chachaqqa adashmadash toraylik. Yerga chaqib yuboring. Ana aka shipirib tozalab qo'yadilar. O'zi qilmagan uchun cho'qoldi uka. Chaqaver. Olasang pampersini almashtirib qo'yaman. Nima deb o'ylaysiz, yer yuzidagi hayot uchun quyosh muhimroqmi yoki oymi? Albatta oy muhim, chunki u kechqurun yoritadi. Kunduzi esa shundoq ham yorug' bo'ladi. Programma uryapti 2026 versiya. Signal yo'q, quyosh kerak. Yangi proshivka qilib beryaptilar menimcha. Bratga 5 ketaman, kulib ham yubormaydi shuncha odamni aldab. Aka mo'jiza kutyaptilar, qimirlamay turishga nechi? Menimcha aka programmani qabul qilmadi. Miyasi 26-yilni qabul qilmadi, ketvordi-yu. Obuna bo'lishni unutmang. Ertaga uyimdagida sizni chaqirishgan. Пожалуйста, adekvatniroq kiyinib keling. Xavotir olma, bilasan-ku mani. Bilganim uchun ham aytyapman-da. Endi o'zimizda ish qilaylik, ish kutyapti. Sen singlingga qattiq tur. Nimaga? Kalyanxonada yuribdi ekan. Kalyan. Senga kim aytdi? Singlim. Seni singling nima qilyapti ayda? Shuni so'ramabman. Men ham gaplashib qo'yaman.